Ammam keldilar. Kimdir bormi? Voy, assalomu alaykum. Xush kelibsiz, ammasi. Bor, ana joylaringni yig', bo'yniginang uzilsin. Bor, qo'shnidan ikkita non olib kel. Shahbozjon, do'konga chiq, ikkita kartoshka, kolbasa, tuxum ham olib kel. Pul bermadingiz-ku. Qarzga yozdir, qachon pul berganman? Ye, xush kelibsizlar. Kelin, ovora bo'lmang. Ovorasi bormi? Ona, non olib keldim. A, bor, mehmonlar oldiga olib kir. Ona, olib keldim kolbasa, tuxum mana. Ber, ber. Tishlamadingmi? Tegma, pishsa yeysan shuni. Otangga o'xshab ochsan-da. Shu singillaringiz ogohlantirib kelsa bo'lmaydimi? Qayerdan bilay, ovqatingni tezlashtir. Hech narsa yo'q uyda. Tez, tez. Sen tort, men tort qilmaymiz, charchash nima bilmaymiz. Arra g'iz g'iz, arra g'iz g'iz. Hammalar maktabga o'rganganda bu. Barakalla. Joyiga bilamsan. Qo'ying, yesin. Voy, har kuni yeyotibdi. Man konfetlar bekitmayman. Bu karatega boradimi? Bizaniki kurashga boradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ikkalang ham zo'r ekansan. Bo'ldi, bo'ldi. Changib ketdi-da. Magazinga borgin, dadam ichaykonlardan deb aytsang, o'zi biladi. Ha. Cho'p. Qayga boradi? Qayga boradi? Nila qilmasin deyman-da. Zahar detsin. Telefondan. 3 4 5 6 6 kishi ekan, ona. O'chir, baqirma. Kel, yordamlash, ovqatlar olib borasan. Hey, nima maktab formang kiyib olding? Mehmon keldi-ku. Bor, yech. Har 2 kunda birda kir yuvamanmi? Bobkangga ham taqib chiqmabsan-da. Xush kelibsizlar. Mana ovqat ham pishdi. Olinglar, shu qolmasin endi, olinglar. To'ydik, turamiz endi, rahmat. Qayga borasizlar? Shoshmanglar. Tovuq dimlab qo'yibdi, aka. Mayli, hurmatsizlik bo'lmasa yeb ketamiz, a? To'rt do'konga chiqib tovuq olib kel. Och ekanda bular. Bu tarafda molxona qursangiz bo'lar ekan. Bu yoq tomonda qo'yxona qursangiz ham bo'lar ekan. Hozir mashina olishni plan qilyapman. Kecha Suez Sergeli avtosalonga borgandim. Tog'a, hozirgi kunda S07 modelimizga 48 million chegirma bor. O, bu 7 kishilik ekanmi? Ha, shunaqa. Bu S09 modelimiz. Bunga esa 51 million chegirma. Bu yangi model Suez S06. Bunda 20 million chegirma bor. Hozir men Sergeliga mashina bozor kechda o'ng qilda Suez Sergeli avtosalon bor ekan. Mashinalar zakonni. San ham ko'rasan. Olib kelaman, kechasi 11gacha ishlaydi bular. Bu ham yaxshi lekin. Hada. Yana bir kelinglar. Yaxshi qolinglar, sog' bo'linglar. Ketib qolgan narsalarni yeymiz. Shoshma! Sani o'ylamagankan. Yo'talma. Bor joy. Ya o'la, atlas kiymay o'l. Tez, tez. Zarda qilmang. Pul yo'q, pul yo'q deydi. Ha? Baqirtiravermalaring meni, oz basharangga buzaman. Magazinga borgin, dadam ichayotganlardan. Bor, qara, ishga qara, chop, akanglarga qarash. Men karate qilaman beri. Uyil karating chirisin.